Ana naqrashlik Alisher Polvon mahkam bola yurgitdan murojaat aka Vaziyevning palvon nomlati bilan ana mahkam bola tona ana mahkam 18-chi marta yuqorisi mahkam bola mahkam Alisher Polvon ovozini bersin navbatdagi marra borish kiram qaytish toy Samarqand yurgitdan murojaat aka Vaziyevning Palvon nomli mashg'uloti bilan qallalar naqrashlik Abduval Palvon o'g'li Alisher Palvon ovozini bersin tonaga tashladi. Tabrik Murojaat aka Bayziyev. Bugungi to'yimizga bosh-qosh bo'lgan inson. Murojaat aka Bayziyevning Palvon nomlatidan sherik birontaga bir so'm bermaysan Alisher. Alisher Palvon